Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Bu mamlakatda kuchli tumov mavsumi avjida. Ayniqsa Chicago va Boston singari yirik shaharlarda ahvol og'ir. Har yili mamlakatda taxminan 36 ming odam grippdan vafot etadi. Tobora yangilanib turadigan bu virus dunyo bo'ylab bir yilda o'rtacha 500 000 insonning hayotiga zomin bo'ladi. Massachusetts AQShda gripp keng tarqalgan 41 shtatdan biri. Boston meri Tom Menino vaziyat og'ir deydi. Bostonda favqulodda holat e'lon qilaman. Pensilvaniya shtatidagi kasalxonada gripp bilan og'riyotgan bemorlar uchun maxsus palatkalar ajratilgan. Chicagodagi ko'plab kasalxonalar esa bunday bemorlarni qabul qilmay boshqa klinikalarga yubormoqda. Jorj Vashington universiteti kasalxonasi shifokori Mark Sigelning aytishicha, tumov mavsumi butun dunyoda kuzatiladigan holat, yilning eng sovuq paytida boshlanadi. Odatda Sharqiy Yevropada boshlanib, so'ng G'arbiy Yevropaga ko'chadi. U yerdan G'arb tomonga, AQShga yetib keladi. Hozir xalqaro sayohatlar bo'yicha hamma joyga tez tarqalyapti. Gripp ayniqsa yosh bolalar va keksalarda og'ir o'tadi. Dallas shahrida 6 yashar qiz doktor ko'rigiga kelganidan bir necha soat o'tib vafot etgan. Unga gripp deya tashxis qo'yilgan edi, dedi qizchaning buvisi Veleta Jonson. Tomog'ini, quloqini tekshirishdi. Jiddiy muammo yo'q edi. Uyga jo'natishdi. Bugungi dasturimiz mana shulardan iborat edi. Kundalik yangiliklar, xalqaro va mintaqaviy o'zgarishlar, dolzarb masalalar tahlili bilan saytimiz va eshitirishlarimizda tanishib boring. Sizga har doimgidek tinchlik, xotirjamlik, sihat-salomatlik, xonadoningizga shodlik va baraka tilab qolamiz. Vashingtondagi studiyamizdan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.